Assalomu alaykum, xayrli kun. Bugun sizlar bilan birgalikda boks yig'amiz. Shunaqa ajoyib блеск imiz labda biram zo'r turadi. Нежный gina labingizni увлажнять qiladi. Lab uchun pomada. Bu ham uzoq vaqt turadi. Shunaqa запаска li кушон. Mana shunaqa o'zini запаска si bor, yonida hamma yuzga tushadi. Новинка larimizdan shunaqa oynachali o'zini tarog'i bilan hamyon. Shunaqa жидкий тень. Кисточка. SPF. Soch uchun, mayda sochlarni yig'ishtirib turish uchun qizlarga shunaqachin yog'li stik. Угри lar uchun shunaqa патчи. Угри larni quritib beradi. Uxlashdan oldin qo'yib yotsangizlar, ertalab olib tashlaysizlar, o'zi qurib qolgan bo'ladi. Shunaqa кисть lar bor qo'shdim. Sifatlari zo'r, qizlarjonlar mana uzilmaydi ham. Спонж набор. Ikkitadan hamma narsalari. Крабик qo'shdim. Крабик larimizni sotuvda har xillari bor. Расцветка da. Shunaqa qo'l kremidan qo'shdim. Boksimiz tayyor bo'ldi. Ko'rib turganlaringizdek hammasi zo'r narsalar. Meni поддержка qilib, qo'llab-quvvatlab tursangizlar, layk bosib, подписаться bo'lib, yana ham zo'r narsalar arzon narxda olib kelib, sizlarni xursand qilaman. Videolarim kam chiqishi, chunki Telegramdan savdo qilaman. Ko'p narsalar video qilishga ulgurmay qolaman. O'shaning uchun yana hozir заказ lar keladi, tovarlarim. Xudo xohlasa chiroyli-chiroyli videolar olib chiqaman.